Assalomu alaykum, bizni qadrli tomoshabinlar. Ko'pchilik so'ragan Gulsiniy safarlarimiz yetib keldi. Endi bu Gulsiniy safarlarimiz qisqacha ma'lumotlardan berib o'taman. Birinchidan turgan Gulsiniy safarlarimiz yoqilg'i turi benzin baklar 3-5 litr bo'lib jihozlangan maslanik filtrlardan ishlanadi. Zavatnoyda yarim tadqiqot qilib zavat olib sizlarga ishlab beradi. Pechatlangan seplardan bo'lib original seplar. Xohlaganlar uchun balonli variant, xohlaganlar uchun bez balon variantlar. Balonli variantni qanday ishlatamiz degan akalarimiz uchun mana shunday bitta sprint olasizlar, hamda balon chiqib sizlarga oddiy Gulsiniy saparati bo'ladi. Bu Gulsiniy saparatlarimizda besapasini kirib keladi. Bu oldiga ikkita orqaga bitta sigonlar bilan jihozlangan bo'lib, gazlar ham bor. Xohlaganlar o'ziga bemalol moslavlarni ishlatishlari mumkin bo'ladi. Endi ikkita salash ichini Gulsiniy saparatimiz ham yetib keldi. Yoqilg'i to'y salaka baklar 3 litrdan bo'lib zavatnoyda yarimta totqilar zavat olib sizlarga zo'r bo'lib ishlab beradi. Bu Gulsiniy saparati seplar ham pechatlangan bo'lib, original seplardan bo'ladi. Endi original sepni nima deganlar uchun sepi yo'lga dekanizda sinib ketishi mumkin, lekin bu original sepimiz uncha sinmagan seplardan original pechatlangan bo'ladi. Bu Gulsiniy saparatimizda ham oldiga ikkita, orqaga bitta raskorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Endilikda ikki tomonlama sepli Gulsiniy saparatlarimiz yoqilg'i benzin baklar 5 litrdan olib ishlangan maslanik filtrlardan bo'ladi. Seplar pechatlangan ham bo'ladi, bu original seplardan. Kabellarga mana shunday frezerlar ham qo'shib beriladi. Hamda bu Gulsiniy saparati komplektlariga aytilgandek frezerlar, chizillar, payshalar hamda plug agentlar ham qo'shib beriladi. Endilikda bu komplektga Gulsiniylar olish faqatgina Agroservis do'konida arzon narxlarda berib bo'lyapti. Aytgancha bu ikki tomonlama sepli Gulsiniy saparatimizni yo'llarni o'zingiz moslab 360 gradusga aylanadigan yo'llardan olib ishlangan bo'ladi. Gulsiniy saparatimiz ham oldiga ikkita orqaga bitta sigonlar. Aytib o'tilgandek, mana shunday komplektlar faqatgina Agroservis do'konida berib yuboryapti akalar. Endilikda bu video oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, bu videoga like va kommentariyaga omad deb yozib ketasizlar, hamda bundan keyingi videolar kuzatmaslik uchun obuna tugmasini ezib qo'yasizlar. Aytilayotgan shartlar va jazolarga kelganlarida o'z aytilayotgan narxlardan tushib beramiz akalar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, omon bo'linglar. Pastda navbatli holat bemalol bog'lanishingiz mumkin bo'ladi.